Jinnisi bo'ladi. Visca Barsa, Visca Kataloniya. Oh, sani uporig'ini. Ona, topgan qizingiz Barsani fanati ekan-u, mahallada qandoq bosh ko'tarib yuraman. Bola, mana qatdan biling. O, Real qop-qop va'dani berganda tuzukroq mahrni berolmadingiz-u. Kecha 3-2da qayerda edingiz? Yamarni bog'chadan olishga bordim. Ishonganlaring, bog'cha bolalari-yu. Heh, o'sha bog'cha bolalari sizdan ko'proq pul topadi. Eringga gap qaytarma. Nima qilasiz? Ishtonni ko'taryapman. Yarashmaydi deryapchilarga unaqa yurish. Voy. ¿Y qué fue? No hiciste nada O'ynashini qarang buni. pa' hacerle. E, bilib qo'y, yaxshi ot keyin chopadi. Ey, shu paytgacha eshak ham chopgan bo'lardi. Real bilan Barsani kallasi bitta qozonda qaynamayotgan ekan. Bosh olib ketaman. Ha, keting. O'z chempionatdan ham chiqib ketdinglar. So'nggi umidimiz bor. Yo nomimiz chiqadi, yo Klasikoni jinni.